Şunda karanlıktan alabacı çıkıp gitti. Keyin hammani yeb qo'yib. Dada, qo'rqitmang. Murod, qo'rqma, dadam-ku. Dada. Bo'ldi, qo'rqitmang bolalarni hadib. O'zi shunaqa, bizga chiroq ham, televizor ham kerak emas. Dada, jonimiz borlar-ku. Nima bo'pti? Hi, come here. Je cherche une Susanna de ce style. Okay. One minute. Okay. Hey. Oh, I found. Like this. Is the same. Oh, ma'am. Very good, very cheap. 1 minute. I'm Susanna. Looking for other Susanne. Yes, yes. It's Susanne. It's oldest, you know. Miss, I have a very beautiful Susanna. Look at it. It's handmade. My grandmom made it. Look. Look at this. 1 minute. I have one a new one. You want this? It's new. You want this? Yes? Plus ancien. It's hard to find this. Oh, ma'am, I don't understand you. Mais je vous explique, ce sont de nouveaux modèles. J'ai besoin d'un ancien sous-anné. Can you speak English? Excusez-moi. Look, I explain you. I need an oldest sous-anné. Oldest. Oldest. Ne kerek yo'q. Sous-anne? Sous-anne, sous-anne. Qani bunaqasini so'rayapti. Rasmdagi kerak ekan. Mashindami? Yes, I'm looking for this sous-anné, you know? Qani? Ha, bu juda qadimiy ekan. Ha. Good, good. Bor, bor. Hoz gaplashib oling. Shoshmay turing. Okay, okay. I have. Only for you. Xo'p, bunga qancha suv ketadi? Aka, bunga 2 litr bemalol sig'adi. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Keling, marhamat. Qanaqa televizorlar kerak ekan? O'rtachalari qancha? O'rtachalari mana 2600 ming so'm bulari. Bulari esa 3.5 million so'm. Mana ulari sal qimmatroq aka. Agar xohlasangiz, bu tomonda boshqa variantlari ham bor. Nima qilasiz, ko'rasizmi? Yondimi? Ha, yondi. Ha,
Tayyor musunuz? Qani? Ana, ana. Qani bitta o'yna beringlar. Qani? Qani qizim bitta chiroyli o'yna bering. Bitta bo'lsa. Ha. Ha, o'yna qizim. O'yna qizim. Ha, o'yna. Dostlardan mısın? Yok. Yok. Ha. Ya. Ya. Ha. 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 Sana mamalarımdan kalken mirasıda şeceremizin amaneti boleme avlattan avlat ki ötüp geliyotken yadgarlik ediye. Bugün Samarqandga ketishgan. Ertaga qaytishadi. Xo'p, rahmat. Arzimaydi. This place is unique. I haven't seen ornaments like this anywhere in China or Tajikistan. Thank you for inviting me. You're welcome. You see that pattern, Corey? Смотри. Необычный орнамент. This is not where else. Very interesting. Такой нигде не увидишь. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shunda ichkari kirib chiqing. Yo, Abid ukam. Yo, iltimos zarilda, iltimos yo demang. Yo, Abid dedim-ku ukam. Aka, siz ham odamsiz, iltimos yo demasiz-chi. Qanaqa tushunmaydigan bo'lsa. Odamlar masalari yo. Yo'q, xo'jayim, meni urishadi. Abidda ham tinchlik yo'q-a. La date de la construction et le nom des architectes. Roland Hussein et Coudrat sont écrits de manière poétique sur la porte principale. Welcome. Be careful, dear guest. Come on. Assalam. Mesdames et messieurs, nous avons 30 minutes. Fransuz ayol, malla soch, otiz jana, tanisizmi o'shani? Ha, bizni guruhda, uzr qilib bermay. Mesdames et messieurs, nous avons 30 minutes. Hello Janet. Anu, onamlarni iltimos tarjima qilib bering. Onamlarni mazalari bo'lmayapti. So'zlarini qaytarib borishim kerak, o'lib qoladilar. Maman peut mourir si vous ne rendez pas cette Suzanne. Yo, iltimos, agar kerak bo'lsa, sizga qo'shib ham beraman. Qo'shib beraman, yigitlik so'zim. Si vous voulez, je peux surpayer, mais c'est très important de le rendre. Je voudrais la voir avec mes propres yeux. O'zlari bor ko'rmoqchi ekanlar ular. Mayli, mayli. Yo, o'zlarini qo'yib yubora olmayman. Yo, senim yo'dini, ona o'lib qoladilar deyapman, shuning. Odamsiz siz ham tushunishingiz kerak-ku meni. Uzr, men o'zlarni. Yo, men buni sotdim, tushunyapsizmi? Keyin ona mazalar bo'lmaydi, bo'lmaydi. Janet, je veux entrer avec vous. Je voudrais voir cette dame moi-même. D'accord. Alors, on vous donne 15 minutes et on vous attend ici. Siz ham kiring, senim. Yo, mayli, o'zlari kirar ekanlar. Assalomu alaykum.
Aleykümselam. Ayım tuzumle. Tuzumle dedim. Tuzumle. Just a minute. Salam aleykum. Assalomu alaykum. Kiring. Marhamat. Kiring, kiring. Kiravering. Bemalol, bemalol, kiravering. Madam, coming. Kiring. Ha, o'kiring. Xo'sh, choy qo'yib yuboraman, dadasi. Keling. Bonjour. Comment vous sentez-vous? Otanama. Janet. Janet. Suzana'nı qaytarmoqchi. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Uydagilar yaxshimi? Tinch misiz? Ro'mollar bilan yarashibdiki. Keling, xush kelibsiz. Jannat.